Do'stlar, hammaga xayrli kun. Ahror Alixonov kanaliga xush kelibsizlar. Obuna bo'linglar, сразу like bosinglar, сразу, chunki biza bugun Omonxon bilan attraksionga, tog'ga keldik. Tepadan sakrashga 35 metr tepalikdan sakraymiz va Man 100 metr. sakrolmayman, chunki man qattiq qo'rqaman. Nimaga kelding bo'lmasam, jigarim? По-любому sakraydi. Va 100 metr tepalikda bo'lgan zipline ham uchib ko'ramiz. Manimcha, zipline unchalik qo'rqinchli bo'lmaydi, но manimcha sakrash o'chtirib qo'ysa kerak bizani. Videoni albatta oxirigacha ko'ringlar va biza bilan nima bo'lganini, nima sodir bo'lganini bilib olasizlar. Qo'rqib, qaltirab o'tiribman, qaranglar. Mana qarang, как раз qabr toshi qilishadi. Hamtindi nima? Дерево ni mana bunaqasi ushlab olgandan keyin дерево. Mo'g'ulos! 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 Xohlayman. Bunim, короче, sal buzoqroq deyishyapti. Просто если bo'lib ketamiz, все. Qo'rqitdingiz lekin, брат. Yurmaymiz, sekin yuramiz. Давай, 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 давай. Pastga qarasangiz, momentga, voy, shunaqangi ichlaringiz zilzilami bo'lib ketadi-da. 100 metr tepalikda ekan mana bu. Pastdan 100 metr ekan. Xullas, mana уже birinchi mashinaga o'tiramiz. Voy, блядь. Bizani mashinamiz bugungi. Tez borib, tez sakrab, tez qaytib kelamiz. Let's go. Biz hozir завтрак qilyapmiz, sendvichlar bilan такой легкий детсел qilib. Endi baribir blogerlar qimmat ovqat yeyish kerak. Bugun слишком yaxshi kun bo'ladi. Уже qalbdan sezyapman. Bu bosib yubordi. Garim bizga nima bo'ldi? Xullas, mana. Перекус таксиста чек. Biz yo'ldamiz. Вообще uyqum kelyapti, прям. Ana, biz kirib keldik Angrenga, Angren shahridamiz hozir. Честно говоря, прям, ну, borku, bundoq bo'lib qoldi-da. Yuragingizmi? Ha, emotsiyalarim lekin hozir слишком qo'rqib, qaltirab o'tiribman, qaranglar. Mana qarang, как раз qabr toshi qilishadi. Анимешник, блядь. Отвечай нахуй, блядь. Ты, блядь, нахуй ничего не стоишь, блядь. Всё. 1,5 soat deganda keldik. Mana bu yerga hozir chiqamiz tog'ni tepasiga, cho'qqisiga. Go'shtdan ders, detsel такой sakraymiz. Ketdik. Mana buni tepasi sakraylik, брат. Rezinkalar o'rab. Xo'p. Wup, sakrab. Voy, брат lar kutib olishyapti bizani. Oq o'lgan odamlar ruhli. Biz faqat sakrayapmiz, sezayapsanmi? Faqat biz sakrashga kelibmiz. Yo'q, mana odamlar bor. Odamlar yo'q. Maksimal darajada hayajonlanyapman. Nimaga? Nimaga 10 mingta like yig'dinglar? Bo'pti, qaranglar. Mana shu video 100 mingta like yig'di. Bo'ldi, xayr video degan. 100 mingta like yig'sa, biz Omonxon bilan Dubayga boramiz. Yig'ing 100 soat, брат, endi bunisi. Dubayga boramiz. Go, 100 mingta yig'sanglar, dakikasiz real. Yig'masam boraylik. Yo'q, всё, let's go. 100 mingta yig'inglar bo'ldi. Давайте gaplashamiz. Like bosinglar. No, hamma like bossa 100 mingta bemalol yig'iladi. Agar sezgan bo'lsanglar, sezgan bo'lsang, taksist 100 dan past yurgani yo'q. Да. Qanaqa qilib turib bu radarga tushmagan bo'lishi mumkin? Ну, бля, липатка. Просто хобби bo'lsa kerak, aka. Ha. Milliarder такой. Milliarder чисто. Да. 100 million shtrafi bor. 100 million shtraf bor. 150 ming so'm yomon qo'yapti o'zi. Xullas, hozir mana ketyapmiz biz o'sha yoqqa sakrashga. Eshitishim bo'yicha bitta tanishim aytuvdi, o'sha yerdan sakrab hushidan ketib qolgan ekan. Ну, menga qiziq lekin. Hushimdan ketib qolamanmi yo'q? Chunki o'tgan safar attraksionda hushimga ketib qolishga ozgina qolgan. Брат, lekin mana честно aytaman, hozir kadrga o'zim qoqmaydigan insonman-u. Xo'p. Qo'rqaman. Bitta sakraymiz, yana ungacha bo'lgan har xil yana boshqa adrenalinli narsani, да. adrenalinli narsani. Ну, men вообще Shu ko'ramiz. Anunga birinchi ziplinga chiqmoqchiman, keyin уже anunga sakrashga. Bo'mi? Bilaman, lekin bilmadim, sakrayman, sakrayman, lekin harakat qilaman sakrashga. Да. Lekin bilmayman, rosa sakraymanmi yo'qmi? Да, menda ham xuddi shunaqa lekin. No, harakat qilaman. Chunki tasavvur qiling, mazza bo'lmay qolsa. Ha. No, прикинь, men вообще oldin ucholmasdim-da. Men sen aytuvdimmi, bitta naqada qusganman, 8,5 minut qusuvdim. Реально 8,5 taymerni qo'yib qo'yib, qusib turgandim-da. No, menimcha men siz rekordchisiz bizaman. Нормально. Kattaligini qara, блядь. Jam, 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 jam. Yoraveradi. Jam, jam, jam. Let's go. Настроение yaxshi bugun. Manimcha qo'rqmasam kerak. Yeba, yaxshi. O'lim ko'prigi. Nima ham berardim men senga, dunyo? Sening bozorlaring boyvuchcha kelin. Dunyo bozorining odamlari xor. Voy, бля! Ko'ryapsanmi? To'g'ri. Бля. Mana shunaqa tepalikdan sakrayapmiz. Lekin men с кайфом sakrayman. Aha, hozir ko'ramizda. Ё-моё, ё-моё. Mani bitta narsa hayajonlantiryapti-da. Bu yerda bitta o'zimizmiz. Boshqa odamlar yo'q. Ko'rayotgan, sezayotgan bo'lsang, hech kim qaytib kelayotgani yo'q, chopsam. Qabr tosh. Hozir Omonxondan опрос qilamiz. Omonxon, Notcoin o'ynaysanmi? Nechta Notcoining bor? Hamsterchi, hamster o'ynaysanmi? Yo'q. Бля. Sizlar ham hamster deganlar, plyus qoldiringlar. Hamtinda nima? Ana, bilasanmi, men bor-u. Mana bunaqa ushlab olgandan keyin. Optimus Gang. Voy, tushib ketasan, bayob. Тапочка sini qara. Yur, ketdi, bayob. Yur, yo'q. Mo'g'olos. Mo'g'olos. Yur. Mo'g'olos. Xohlayman. Eshittirma. Eshityapti, eshityapti. Eshityapti, eshityapti. Сюда иди! Omonxon 24 soat turimiz ishlamayapti, ketdi. Pop, seni do'stingning ismi Olim? Ketdi. Olim mani ismim. Bir og'iz ko'la so'radi. Olib keldim. Biz ham o'sha yerda uchamiz. Olinmani ismi. Так, мой бойся меня, мой не отрекайся от меня, нелюбимая. Давай, tepaga chiqishdan kim tezroq chiqish poyga o'ynaymiz. Mayli, siz yutdingiz. 1, 2, 1, 2, 3. Oqdim man, oyog'im og'rib qoldi. Onalariga uka. Olinmani. Yoshlarga omad, senga esa qomat. Xullas, mana bu yerga ziplinega ketyapmiz. Tepadan uchishimiz kerak ekan. O'nta ketishyapti, naridan dirs ketar ekanmiz. Tepaga chiqamiz. Mana. Qayga, Bahror? Emotsiyalar qaltirab ketyapti hamma joyi. В общем, o'rtaga borgan yuragim tushib qoldi. Umumiy olib qaraganda normal hozir holat. Kerak. Qara, ketdi. Xo'sh, ana endi mani navbatim, но man juda ham qattiq qo'rqyapman. Mana buni, короче, sal buzoqroq deyishyapti. Просто если o'lib ketaman, и всё. Qo'rqitdingiz lekin, брат. Yurmaymiz, sekin yuramiz. Давай, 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 давай. Sometimes in the summertime, I won't feel alright. I lose my life. Bo'ldi, uchi bo'ldi. Pastga qarasangiz, momentga, voy, shunaqangi ichlaringiz zilzilami bo'lib ketadi-da. 100 metr tepalikda ekanman bu. Pastdan 100 metr ekan. Menimcha like bosishinglar kerak. Keldik, уже вообще charchab o'tib qoldim, но. Но, okey. Где-то bir 20 minutlardan keyin sakrasa Да. kerak, yo'q. Но, manimcha shunaqa Kutamiz. bo'lsa kerak, shu uchun ham mushtirib tashlayveraman такой. Aha. Omonxonni sizlarga ham hazil yoqadimi? Unda kommentariy yozib qoldiringlar. Sakrashyapti. Voy бля. Voy бля. Чё там, Omonxon? Qo'rquv nima gap? Boya nima deyotgandi? Yo'q, вообще qo'rqmayman. Каменным лицом bilan sakrayman. 8600. Normalmi? Yo, жёстко qo'rqyapman lekin. Qo'rqmang, normalmi-yu. Ha, bo'pti-da. Bu bunaqa kontent uchun like bosish kerak lekin. Сразу pastga o'tib like bosaveramiz. Лук imga baho berib qo'yinglar. Uch Ahrorga sakrayaptilar. O'rtoqlar, xullas, mana tayyorman va ana o'sha Ahrorga sakrayaptilar. Taksimiz ham keldi. Biza hamma narsani tugatib chiqdik. Menimcha, sizlarga video yoqgan degan umiddaman. Albatta, shu videoga tirs qilib bitta like bosib yuborasizlar. Obuna ham bo'lib qo'yish unutmanglar. Omonxon. 10 mingta qilib qo'yaylik.